Assalomu alaykum, hurmatli, qadrli kuzatuvchilarim. Sizlar bilan har doimgidek men, psixolog Nafiz Rahimman. Bugun sizlarni anchadan beri qiynayotgan mavzu haqida gaplashamiz. Demak, bu mavzu erkak kishini moddiy holatida yoki erkak kishini rivojida ayol kishining o'rni qanchalik? Mana shu haqida gaplashamiz. Nechidir yillik faoliyatim davomida menga eng ko'p keladigan savollar qatoriga mani erim pul topmaydi yoki mani erim hattoki boy bo'lishga qiziqmaydi. Mani erim mashina haydashga qiziqmaydi yoki mani erim qanaqadir sayohatlarga chiqishga qiziqmaydi yoki mani turmush o'rtog'im faqat davlat ishida ishlaydi, biznes qilishiga umuman harakat qilmaydi. Men xohlayman ularni boy bo'lishini, lekin ular boy bo'lishga hech ham harakat qilishmaydi yoki turmushga chiqish arafasidagi ayollar, qizlar so'rashadi. Men xohlayman yaxshi moddiy to'kin sochin erkakka turmushga chiqishni. Lekin menga kelayotgan sovchilar yoki menga gapirayotgan erkaklarning aksariyati kambag'al yoki menga gapirayotgan erkaklarning aksariyatining puli yo'q. Men nima qilishim kerak? Ya'ni buni uchun, ya'ni men to'kin sochin hayot uchun nima qilishim kerak? Yoki har safar deylik ijtimoiy tarmoqlarda qanaqadir videolar ko'rganimda ayollarga mashinalar sovg'a qilishadi, uylar sovg'a qilishadi, qanaqadir kutilmagan sovg'alar, tillalar berishadi. A nimaga meni erim romantik emas, shunaqa sovg'alar qilmaydi deb ko'p ayollar aytishadi. Agar sizda ham shunaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Chunki bilasizlar, kommentariyada yozilgan hech bitta savolni e'tiborsiz qoldirmayman va hech kim yozganini o'qimasdan qo'ymayman. Ya'ni hammanikini birma-bir o'qib chiqaman. Ketdik, demak shu haqida gaplashamiz. Erkaklar birinchi o'rinda bu videoni eshitganda xursand bo'lib ketmanglar, chunki biz erkaklar tomonidan emas, aynan ayollar tomonidan yondashyapmiz. Ya'ni ha, meni pulim yo'qligiga yoki ishim yurishmayotganiga hammasiga ayolim sababchi ekan deb ayolingizni ayblashdan to'xtang, chunki bu narsaning erkaklarga tegishli tomonlari ham bor. Faqat biz ayollarga darslar o'tganligimiz uchun ayollar tomonidan yondashamiz yoki ayollar nega men aybdor ekanman hamma narsaga deb o'zingizni ayblashga shoshmang. Bu yerda sizni ayblayotganimiz yo'q, shunchaki sizni o'zingizni rivojlanishingizga va to'g'ri yo'l topishingizga eng asosiysi boy va davlat yashashingiz uchun yo'l ochyapmiz. Xo'p, demak boshladik. Birinchi o'rinda nima uchun ayol kishi turmush o'rtog'ini boy bo'lishini xohlamaydi? O'zingizga so'rab ko'ring yoki turmushga chiqishda nega men boy, badavlat yoki o'ziga to'q insonga turmushga chiqishni xohlamayman? Yoki shunaqa insonga turmushga chiqib bo'lgan bo'lsam ham, ya'ni moddiy to'kin bo'lmagan insonga turmushga chiqqan bo'lsam ham, nima uchun bugungi kunda turmush o'rtog'im harakat qilmaydi yoki turmush o'rtog'im boy emas yoki menga bemalol pullarni bermaydi? Bu yerdan kelib chiqadiki, ayol kishi bu hayotda yasharkan boy, badavlat va moddiy to'kin sochin holatda, ya'ni har bir narsada ehtiyojlari qongan, maqsadlariga yetishgan, orzular amalga oshgan holatda yashashga haqli. Lekin siz nega bugungi kunda unday emassiz? Asosiy sabab hammasi bu bizning ichimizdan, ya'ni ichki holatimizdan, ichki dunyoyimizdan, ya'ni ichimizdagi his-tuyg'ularimizdan. Xo'p, qanaqa his-tuyg'ular? Ya'ni birinchi o'rinda men turmush o'rtog'im boy bo'lib ketishdan qo'rqaman. Agar kimdadir shunaqa bo'ladigan bo'lsa, albatta yozinglar. Ya'ni siz turmush o'rtog'ingizni boy bo'lib ketishdan qo'rqasiz. Nimaga qo'rqasiz? Sabablarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Agar turmush o'rtog'im boy bo'lib ketsa, birinchi sabab turmush o'rtog'im xiyonat qilishi mumkin. To'g'rimi? Ya'ni erkak kishi xiyonat qilishi mumkin. Aslida shundaymi? Keling, buni ham tagini yechimini topamiz. Agar turmush o'rtog'im boy bo'lib ketsa, turmush o'rtog'im xiyonat qilishi mumkinligini tagida boshqa narsa turadi. Agar turmush o'rtog'im boy bo'lib ketsa, men turmush o'rtog'imga mos bo'lmagan ayolga aylanib qolaman. To'g'rimi? Ya'ni men turmush o'rtog'im qaysidir darajada chiqadi, qaysidir darajaga uravinga ko'tariladi va men esa bu uravinga mos bo'lmagan ayolga aylanaman. To'g'rimi? Chunki turmush o'rtog'ingiz masalan pul topadi. Pul topish bilan unda birinchi o'rinda nima shakllanadi? Yana ham erkinlik, yana ham to'kin sochinlik shakllanadi. Turmush o'rtog'ingiz oldin uyga 1 kilo kartoshka ko'tarib kelgan bo'lsa, endi qoplab olib kelishi mumkin. Bu qoplab kartoshkani eplaydigan ayolga aylanish ayol kishiga qiyinchilik tug'diradi. Ayol kishining ichida kambag'al ayol yoki o'zini hamma narsada men kuydim, mana shunaqa qilib fidoilik qildim degan jertva holati deydi, ya'ni bizda mana shu jertva holat qolib ketadigan bo'lsa, eringiz sizga hech qachon boy bo'lmaydi. Yoki boy bo'lgan taqdirda ham bu
siz mazza qilib yashashingiz uchun bo'lmaydi. Yoki ikkinchi sabab aytib o'tamiz. Agar turmush o'rtog'im boy bo'lib ketadigan bo'lsa, men ularga gapimni o'tkaza olmay qolaman. Kambag'al bo'lganda gap o'tkazish osonda. Har kuni gapirasiz, nimaga divanda yotibsan, tur o'rningdan, nimaga televizor ko'rasan, mana bolalarga bitta ham qaramayapsan. Erkak kishiga buyruq berish oson. Puli bor erkak kishi qanaqa bo'ladi? Samasangiz ancha yuqori, o'ziga ancha baho bergan, mustaqil qaror qabul qiladigan, ya'ni o'zini xohishlarini aniq biladigan va sizga o'zini xohishlarini aniq o'tkaza oladigan, o'zini ishlarini sizga konkret aniq qiladigan. Masalan, eringizda puli yo'q, uyingizda sochingiz yuvilmayotibdi. Turmush o'rtog'ingiz sochiq yuvilmabdi deb ayta olmaydi, chunki siz uni tilini qisqib qo'yasiz. Sochiq yuvilmabdi, sen pul topib keldin. To'g'rimi? Ana endi siz o'zingiz o'ylab ko'ring, ya'ni siz har qanday holatda erkak kishini hurmat qila oladigan ayolga aylana olasizmi yoki yo'qmi? Ya'ni shunaqa narsaki, men agar turmush o'rtog'im boy bo'lib ketadigan bo'lsa, men o'zimni erkinligimni yo'qotaman. Ya'ni qanaqa erkinlik? Bu so'z erkinligi. Ya'ni qanaqa erkinlik? Bu janjal erkinligi. Ya'ni men mana shu narsani yo'qotaman. Ya'ni men agar turmush o'rtog'im boy bo'lishidan men o'zimni garmoniyamni yo'qotib qo'yaman. Men o'zimni tinchligimni yo'qotib qo'yaman. Menga yaxshiroq. Endi 3-chi sabab aytaman. Qachonki ayol kishining ichida qutqaruvchilik his tuyg'usi bo'ladigan bo'lsa, sizni eringiz hech qachon boy bo'lmaydi, eslab qoling. Tushundingizmi? Ya'ni ayol kishining ichida qutqaruvchilik programmasi deymizda, qutqaruvchilik his tuyg'usi bo'lsa, hech qachon turmush o'rtog'ingiz boy bo'lmaydi. Ya'ni buni qanaqa ko'rsa bo'ladi? Ayol kishi hamma narsaga kuygan, pishgan, hammani hayotini o'ylagan, ani ajrimdagini, ani qo'shnining hayoti hammani qutqargan. Xullas kalom, bu dunyo faqat xavf-xatardan iborat. U yerda faqatgina spasatel, ya'ni qutqaruvchi bitta mamma. Bunaqa ayolni oldida faqatgina ish yurishmaydigan, ichadigan, faqatgina yuradigan erkaklar bo'ladi. Chunki nega? Qutqaruvchini oldida qutqariluvchi inson bo'ladi faqat. Yana buni qaysi tomondan ko'rsa bo'ladi? Bir necha yillar oldin menga bitta qiz keldi konsultatsiyaga, turmushga chiqmagan. U aytayapti: "Nafis Rahimni men tushunmayman. Nima uchundir menda juda ham oshiqlarim ko'p, ya'ni meni yaxshi ko'radigan yigitlar ko'p, lekin hammasida muammo. Bittasini onasi o'lgan, bittasini puli yo'q, bittasi qamalib chiqqan, yana nimadir, bittasi ajrashganda. To'g'ri, bu hayot hech kim bunaqa sinovlardan xoli bo'lmaydi, lekin men gaplashaman, masalan, onasi yo'q bola bilan gaplashdim. Gaplashganda u o'zini tiklab oladi, yaxshi bo'ladi, amman bilan xayrlashadi. Ikkinchisi, puli yo'q, gaplashadi, men bilan gaplashganda puli zo'r bo'ladi, puli zo'r bo'lib ketadi, puli zo'r bo'lib men endi bo'ldi, men endi mazza qilib yashayman deganda u bola meni tashlab ketadi. Tushunasizmi, ya'ni ayol qiz bolani ichida yoki masalan ichadi, menga kelganda aroqni tashlab ketadi, zo'r bo'lib ketadi, lekin aynan bo'ldi endi menga uylanadi deganda u bola qochib ketadi. Nimaga? Aynan qiz bolani ichida yoki ayol kishining ichida qutqaruvchilik programmasi, qutqaruvchilik his tuyg'usi bo'lganligi uchun ham siz boy va erkaklardan umid qilmang. Chunki biz ojizamiz, ayollar ojiz, erkaklar bizga yordam berishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni biz erkaklarga emas, erkaklar bizga yordam berishi kerak. Shundan kelib chiqib, agar siz har doim eringizga shapkangizni kiydingizmi, qorningiz to'qmi, ochmasmi, nima yordam qilish kerak, ishsiz qolib ketdingizmi, adamga aytaman, ishsiz qolib ketdingiz, akam hal qilib beradi sizni ishingizni, men o'zim gaplashib qo'yaman, ana hokimiyatdan tanish top, sizga o'zim gaplashib beraman deydigan bo'lsangiz, eng katta xatoingiz mana shu bo'ladi. Chunki erkak kishi siz orqali erishilgan hech narsani baribir ham qadrlamaydi. Yoki aytaman, mana tug'ilgan kunimga xolodilnik olib keladi uyimdagilar, yoki tug'ilgan kunimga kir mashina olib keladi. E'tibor berganmisiz, turmush o'rtog'ingiz o'zi mehnati bilan erishgan narsalarni uyda boshqacha qadrlaydi va siz tomondan kelgan narsalar umuman boshqacha munosabatda bo'ladi. Ya'ni qadrlamaydi. Bu fakt yoki bu haqiqat. Demak, bu keyingisi spasatel programmasi haqida ekan. Endi keyingisini aytaman. Agar meni turmush o'rtog'im ish rivojlanib ketsa, menga erkinligimga qo'ymaydi. Ya'ni qanaqa erkinlik? Onamnikiga borib kelishim, ko'chaga chiqib kelishim yoki pul topishimdagi erkinlikka. Demak, meni rivojlanishim mumkin, lekin turmush o'rtog'im rivojlanishi mumkin emas. Agar men rivojlanadigan bo'lsam, turmush o'rtog'im menga ishlama deydi, uyda o'tir deydi. Undan ko'ra men o'zim pul topib qo'yaman-da, erimni ham boqib qo'yaman, undan ko'ra o'zim rivojlanaman. Erkak kishini rivojlanishiga yo'l qo'ymayman. Ya'ni bu ichkarida shunaqa hissiyot keladi. Chunki ko'p ayollar aytadi, masalan, men qanaqadir bolnitsada, qanaqadir shifoxonada glavvrachman, lekin meni erim umuman ishlamaydi. O'ylab ko'ring, his qilib ko'ring. Mani turmush o'rtog'im ham ishlasa yoki rostdan zo'r biznesmen bo'lib ketsa, buni nimasi yomon deb so'rab ko'ring. Birinchi o'rinda chiqadigan narsalar, men erkinligimni yo'qotib qo'yaman. Demak, tushunarli. Ya'ni mani tashqi dunyodagi erkinligim cheklanadi.
yoki men agar shunaqa boy badavlat erkakka turmushga chiqadigan bo'lsam, men uyda shunchaki xizmatkor sifatida olib o'tirishim mumkin. O'ylab ko'ring, bundan ham boshqacha o'ylash iloji bormi yoki atrofingizga qarab ko'ring. Ham turmush o'rtog'ida, ham o'zida, ya'ni ayol kishining o'zida biznesi bo'lgan, erkin yashayotgan, baxtli yashayotgan, erkinligi bor ayollar qancha, to'g'rimi atrofda? Demak, sizda ham buni imkoniyati bor. Demak, siz ham buni qila olasiz. Xo'p, endi keyingisi, agar turmush o'rtog'im ish rivojlanib ketsa, u pullarini qaynonamga, qaynopalarimga, qaynakalarimga yoki kimgadir berishi mumkin. To'g'rimi? Juda ham ko'pchilikda shunaqa. Undan ko'ra erim rivojlanmay, ishi rivojlanmay o'tirsa yaxshi, chunki quloqim tinch. Telefon bo'lmaydi xadabda. Ayollar kimda shunaqa, ya'ni turmush o'rtog'ingiz o'zini onasi bilan gaplashish uchun boshqa xonaga kirib ketganda orqasidan kim quloq osmaydi yoki kim so'ramaydi orqasidan? Nima deb gaplashdingiz? Nimalarni gaplashdingiz? Qanaqa gaplashdingiz? Ya'ni men turmush o'rtog'imni ishini rivojlantirmayman, chunki sababi u o'zining aka-ukasiga yordam berishi mumkin yoki atrofda o'rtoqlarga yordam berishi mumkin. Ya'ni men turmush o'rtog'imni bu borada hech qanaqa ish qilishga yo'l qo'ymayman. Keyingisi bo'lib, ya'ni men turmush o'rtog'imni ishini agar rivojlanishini xohlaydigan bo'lsam yoki turmush o'rtog'imni zo'r bo'lib ketishini xohlaydigan bo'lsam, u ichib ketadi yoki u chekadi. To'g'rimi? Ko'p ayollarda shunaqa, u maishatga berilib ketadi. Xo'p, savol. Turmush o'rtog'ingiz agar ish rivojlanadigan bo'lsa, u maishatga berilib ketadigan bo'lsa, sizda nima bor? Aynan maishat bilan yoki ichadigan erkaklar bilan yoki chekadigan erkaklar bilan bog'liq siz ichingizda nimadir nima bor? Chunki siz buni obrazini aniq hayotda ko'rgansiz yoki otangizda yoki onangiz yoki tog'angiz. Nu xullas kalom kimnidir hayotida aynan munosabatlar shaklida ko'rgansiz yoki tog'angizning hayotida, to'g'rimi? Demak, sizda ham shunaqa, ha, hamma puli bor erkaklar albatta ichadi yoki hamma puli bor erkaklar albatta maishatga beriladi. Hamma puli bor erkaklar diskotekada yuradi. To'g'rimi? Endi siz bu qarashingizni ham albatta o'zgartirsangiz bo'ladi. Turmush o'rtog'ini ish rivojlanmasligiga eng asosiy va sizga oxirgi beradigan sababim va juda ham ko'p ayollarning hayotida bo'ladigan narsa bu turmush o'rtog'ini o'zini erkin qo'ya olmaslik. Ya'ni turmush o'rtog'i rivojlanishiga pространство, ya'ni borliq yaratib bera olmaslik. Bu qanaqa bo'ladi? Erkak kishining har bir ishiga aralashish, har bir qadamini tekshirish, har bir sekundda unga telefon qilish, har bir sekundda unga SMS yozish, qayerdaligi, qanaqa ovqat yetganligi. To'g'ri, siz aytishingiz mumkin, men unaqa qilmayman. Lekin eslab ko'ring, turmush o'rtog'ingizga telefon qilib, men ovqat suzuvrayman degan paytingizda aslida nima informatsiya olmoqchisiz? Ya'ni uni qachon kelishi yoki qayerdaligi yoki ovqat yetgan yemayotganligi haqida informatsiya olmoqchisiz. Demak, bu ham kontrolga kiradi, ya'ni uni orqasidan nazoratga. Ayollar aslida nega nazorat qilishadi? Qachonki ayol kishining ichida Allohga ishonchsizlik va kelajakka ishonchsizlik bo'lgan paytda, ya'ni deylik, noaniqliklardan qo'rqish bo'lgan paytda turmush o'rtog'ining har bir harakatini nazorat qilishga harakat qiladi. Chunki agar turmush o'rtog'im meni ruxsatimsiz yoki men bilmagan holda qayergadir bitta qadam qo'yib qolsa, men o'zimni qanaqa tutishni bilmay qolaman. To'g'rimi? Ya'ni shunaqaki, masalan, turmush o'rtog'im o'rtoq kutilmaganda turmush o'rtog'im o'rtoqlari bilan qayerdadir tog'ga yoki qayergadir safarga ketdi. Men o'zimni qanaqa tutishni bilmayman. Yoki turmush o'rtog'im qanaqadir o'zi qaror qabul qildi. Men o'zimni qanaqa tutishni bilmayman. Shuning uchun hurmatli ayollar, men sizlarga aytaman, bizda konsultatsiyalar har doim ochiq bu masalalarda. Iltimos qilaman va har doim aytaman, iltimos, siz ichingizdagi erkak kishining rivojlanishiga xalaqit beradigan omillar, sabablarni olib tashlashingiz bilan o'zingiz ko'rasiz. Chunki aytiladiki, muvaffaqiyatli erkakni orqasida albatta bitta ayol kishi turadi, yoki uni turmush o'rtog'i ayoli yoki uni onasi. Demak, siz muvaffaqiyatli erkak xohlayapsizmi yoki xohlamayapsizmi? Zo'r praktika beraman, buni ko'p meni mijozlarim bilishadi. Shunchaki o'tirasiz, joy namozda desam ko'pchilik aytadi, men namoz o'qimayman yoki joy namoz yo'q meni uyimda deyishi mumkin. Balki bilmadim, joy namozda bo'lishi shart emas yoki ertalab kechqurun vaqt ham shart emas yoki qiblaga qaragan bo'lishingiz, osmonga qarashingiz yoki o'tirgan bo'lishingiz ham shart emas. Shunchaki turmush o'rtog'ingiz 10 minut har kuni duo qilib ko'ring. Duo qanaqa bo'ladi? Qo'lingizni ochasiz, hattoki ochmasligingiz ham mumkin. Shunchaki ichingizdan o'tkazing. Turmush o'rtog'ingiz ishlari zo'r bo'lib ketayotgani, haqiqatdan ham pullari ko'p bo'lgani, erkin mazza qilib oilangiz chiroyli yashayotgani.
hamma qarshiliklarni o'sha yerda ko'rasiz. 3-5 minut orasida duo qilayotgan paytingizda 3-5 minut orasida qanaqadir kamchiliklar, sizdagi qarshiliklar, kamchiliklar hammasi ko'rinish boshlaydi. Ana shu 3-5 minutdan o'tib ketadigan bo'lsangiz, haqiqatan ham sizning ichingizdagi ayollik energiyasini duo qilishni boshlaysiz. Hattoki bu yerda so'zlar ham kerak bo'lmaydi, shunchaki ichingizdan haqiqiy duo keladi. Juda ham ko'p ayollar esa o'zini turmush o'rtog'ini duo qila olmaydi. To'g'ri, dasturxonni boshda siz ishlaringizga omad, siz ishlaringiz barakasini bersin deyish bilan haqiqiy duoni farqi bor. Siz buni duo qilib ko'rgan paytingizda albatta bilasiz. Hurmatli ayollar, har bittangiz malikalarday chiroyli yashashingiz, erkin sevib, sevilib yashashingiz juda ham xohlayman. O'sha uchun bu mavzularni har doim ko'taraman. Chunki erkak kishini egoizmi bilan nimadir qilish mumkin, lekin ayol kishini egoizmi har doim aytaman, bu kichkina o'ynatib yuradigan uloqchaga o'xshaydi. Chunki ayol kishi shunchalar men hammasini xolavoman, men hammasini joy-joyda qilaman, fidoiyman, farzand dunyoga keltirdim, qaravoman, uyni chiroyli qilib turibman degan bilan ichida ayol kishining juda ham ko'p narsalar bor. Mana shu narsalarni yechishingiz bilan turmush o'rtog'ingiz ko'zingiz oldida boshqacha erkakka aylanish boshlaydi. Albatta, bu videoyimiz yaxshi yashash xohlagan ayollar uchun, hamma uchun ham emas. Kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Yana bir marta aytaman, bizda ayollik kursi har doim o'qisangiz bo'ladi, ayollik kursi va konsultatsiyalar har doim sizlar uchun ochiq. Sizlar bilan har doimgidek psixolog Nafisa Rahimova bo'ldi. Rahmat, hurmatli ayollar.